Bahor va yoz oylari uchun Era Fashiondan shunaqangi chiroyli ko'ylaklarimizni chegirma narxlarda e'lon qilishni boshlaymiz, qizlar. Ustimdagi ko'ylakni ko'rib turganinglardek, shunaqa цветной горох juda ham chiroyli turadi. Umra, haj safarlariga, kunlik deysizlarmi, o'tirishlarga, har xil joylarga kiyib borsanglar bo'ladi. Qaranglar, mana bitta shunaqa katta assortimentda shunaqa chiroyli bejirim ko'ylaklarni sizlar uchun 250 ming so'mdan naqd tayyorlab qo'yganmiz. Bizani magazinga kelsanglar, bitta ko'ylak emas, to'rtta ko'ylakni olib ketsanglar bo'ladi. Juda ham hamyonbop narxlarda, qizlar. Boshidan hozir sizlarga обзор boshlaymiz. Qaranglar, ko'ylagimiz qanaqa chiroyli фиалка rangida. Buni oldilari shunaqa Swarovski toshlar bilan bezatilgan, замок lari bor. Kiyib yechishga juda ham qulay. Qo'llarini qaranglar, qanaqa manjetli qilib ishlangan va shunaqa keng turadi bu ko'ylaklarimiz ham. Xohlasanglar, mana bitta цветной горох elektr ranglaridan bor. Rangi juda ham chiroyli va yonlarida o'zini cho'nchaklari bilan birga. Hammasini materiali итальянский batist. Bemalol Era Fashiondan kelib xarid qilib ketsanglar bo'ladi. Доставка xizmatlarimiz ham bor. Chegirma narxlarda olishga ulgurib olinglar. Undan tashqari, razmerlari 48 dan 64 gacha bor. Hammanglarni Era Fashionda kutib qolamiz.